ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ Sabu Films Private Limited ve Bharat Films Works, British Nandi Communications Limited'dan hamkorlikda Egizakiler filmini namoyish etadi. Filmda suratga tushganlar Rishi Kapoor, Rati Agnihotri, Sunil Shetty, Mita Vashisht, Pramod Vodho va boshqalar. Bosh rolda Kajol. Tasvirchi Nirmal Jani. Bastakor Anu Malik. Prodyuserlar B.L. Sabu va Rita Ravel. Rejissyor Rahul Ravel. Katta erkaksiz u haligacha galstuk bog'lashni bilmaysiz. To'g'ri aytasan, shuni o'rganmadim-da. Senga nega uylanganman o'zi? Aytgandek, tahlil natijasi keldimi? Ha, keldi. Xo'sh, nima gap? Egizak ekan. Egizak deysanmi? Raj, Ranjit keldi. Kollejdagi do'stim. Salom, meni ismim Ranjit. Rashk xanni tanishganimdan xursandman. To'yingizga kela olmaganim uchun uzr. Archinani homiladorligini eshitib, sizlarni tabriklagani keldim. Rahmat. Ranjit, yo'ldan charchab kelgan bo'lsang kerak. Yurxonangni ko'rsataman. Keyinroq uchrasharmiz. Albatta. Shu odamni uyimizda olib qolish shartmidi? Nima bo'pti? U Archinani do'sti ekan. Do'sti bo'lsa nima qilibdi? Mehmonxonaga bora olmaydimi? Bu qilig'ini tushunmadim. O'zing ham bir o'ylab ko'r. Ranjit, kollejda qanday bo'lsa, shundayligincha qolibsan. Raj, hammasini aniqladim. Ranjit bilan Archinani orasidan qil o'tmas ekan. O'zi ham kollejda rossa shov-shuv bo'lishgan ekan. Ranjit qizlarga suyagi yo'q ekan. Begona erkak bilan shunaqa chaqchaqlashib o'tirishi yaxshimi? Raj bor, so'ra Ranjit bilan o'rtalarda nima bor? Opangiz ataylab bu gapni chiqardi. O'zi ajrashib olib, endi birovni baxtini ko'rolmayapti. O'chir ovozingni, undan ko'ra Ranjit bilan bir paytlar sevishib yurganingni ayt. Archina! Raj, meni urdingizmi? Savolga javob kutyapman. Sen bilan o'sha Ranjit o'rtasida qanday munosabat bor? Bunday ahmoqona savolga javob bermayman. Javob berasan. Raj, men bu uydan ketaman. Raj, bu uydan butunlay ketaman. Raj, afsus bittasi o'ldi. Mana bu bolani menga berib, bugundan boshlab sen bilan ham, u bilan ham ishi yo'qligini aytdi. Archina bilan gaplashishga urindim, ammo u hech narsani eshitishni istamadi. Katta bo'lib onam qani deb so'rasa nima deyman? Avtohalokatda o'lgan deysan. Raj, bu nima qilganing? Esing joydami? Bu nima qiliq? Bir umr tirik murda bo'lib yashagandan ko'ra, biratuli o'lgan yaxshi. Faqat qizim meni bu dunyoda ushlab turibdi. Bugun uni tug'ilgan kuni. O'zi ertalabdan beri ko'rinmaydi. Qizing bilmadim-u, men bu ahvolingga jim qarab tura olmayman. Garchi o'gay opa bo'lsam. Yo'q, unday demang. Siz menga tug'ishgandan ham a'losiz.
Aks halde o'lim nozinga olma. Buni ichishga toqatim yo'q, tushundingmi? Bugun bankdan pul olishimiz kerak. Teddy, chekni tog'anga ber, imzo qo'yib beradi. Keyin uni xonasiga olib kirib qo'y. Yuring, doktor. Ketdik. Bu yana qancha davom etadi? Tezroq shu ishlar tugaganida edi. Nega joniga qasd qilishiga xalal berding? O'ylab gapiring. Agar u o'lsa, bor meros Svetini nomiga o'tib ketadi. Buni nima farqi bor? Baribir uni nomiga o'tadi. Raj hech qachon merosni seni nomingga o'tkazmaydi. Agar 20 yil oldin gapimga quloq solganingda hozir bunaqa xunob bo'lmasding. Buni iloji yo'q, doktor. Yaxshi, bitta bolani o'ldirgin kelmasa, ularni ikkovini ham archin olsin. Yo'q. Agar ikkala bolani ham Archina olib ketadigan bo'lsa, Raj ularni sog'inadi va Archina bilan topishib oladi. Ya'ni bolalari bahona, ular yarashib olishlari mumkin. Ular ortiq uchrashmasliklari uchun bitta bolani Rajga berib, ikkinchisini Archinaga qoldirish kerak. Bugun bu qiz seni yo'lingga to'g'anoq bo'ldi. Nima? Otdan yiqildi? Ahvoli yaxshimi? Raj, nima gap? Tinchligimi? Sviti, otda yurishni mashq qilayotgandi. Hozir haqiqiy poygalarda qatnashayotganida. Aytdim-ku, bu qiz seni bir kuni sharmanda qiladi deb. Senga qoyil qoldim. Shunaqangi mohirona yiqilding-ki, ot chindan ham seni irg'itib yubordi deb o'yladim. Meni yiqitadigan ot hali tug'ilmagan. Poygada yutqazib pul ishlagan odam tarixda bo'lmagan. O'yinda g'olib bo'lib emas, mag'lub bo'lib ko'proq pul topish mumkin. Bugun shunday bo'ldi. Senga o'xshagan yolg'onchini joyi Angliyada. U yerda Chavla degan do'stim bor. Uning otlari ham poygada qatnashadi. Agar u bilan ishlasang, u ham foyda ko'radi, sen ham millionlarga ega bo'lasan. O'ylab ko'raman. Ko'rishguncha. Sviti, Sviti, otdan yiqilganingda lat yemadingmi? Ahvoling yaxshimi? O'z oyog'im bilan yurib kelganimda xafamisiz? Mabodo zambilda ko'tarib kelishganda xursand bo'larmidingiz? Nimalar deyapsan? Poygada otdan yiqilganingni eshitdim. To'g'ri eshitibsiz. G'olib bo'lish kerak bo'lgan otda poygaga chiqdim. Minglab odamlar meni g'olib bo'ladi deb o'ylashgandi. Otdan ataylab yiqilganimda esa borbutlardan ayrilishdi. Bir umr mag'lub bo'lib kelgan qiz bugun g'olib bo'ldi. Mag'lubiyat tufayli. Bunaqa g'irromlikni senga nima keragi bor? Hamma narsang yetarli bo'lsa, bu uy joylar, mol dunyo hammasi seniki. Sizni boyligingiz kerak emas. Nega meni ko'rarga ko'zing yo'q? Senga nima yomonlik qildim o'zi? Faqat seni kamolingni o'yladim. Yaxshi ta'lim tarbiya berdim. Bu gapingizga qo'shilmayman. Bolalar uyida tarbiyalanganman. Siz faqat uni pulini to'lagansiz. Xuddi xizmatkorga pul to'lagandek. Qizingiz borligini esdan chiqarib yuborgansiz. Esdan chiqarasiz-da. Axir qachon qarama, ichkilikdan bosh ko'tarmaysiz. İçkilik tufayli ahmoqlik qilgan bo'lishi mumkin. Bu ahmoqlik emas, bu jinoyat. Siz onamni o'ldirgansiz. Yo'q. U avtohalokat tufayli halok bo'ldi. O'sha avtohalokat sababchisi kim? Siz. Ammam hammasini gapirib berdi. Onamga tarsaki tushirganingiz uchun uydan yugurib chiqib ketgan. Oqibatda avtohalokatga uchragan. Siz nafaqat yomon otasiz, balki onamning qotilisiz. Sizni yomon ko'raman. Yomon ko'raman. Ay, yomon ko'raman. Bilkul
Onasini xuddi o'zi. Juda qors qiz bo'lgan. Suitini nafratini ko'tara olmayman. Ba'zan unga to'g'risini aytsammikin deyman. Ammo qo'rqaman. Nimani aytasan? Onasi yengiltak ayol bo'lganinimi? Yo bo'lmasa boshqa birov bilan don olishib yurganinimi? Tug'ilgan kuning bilan, Tina. Oyjon. Bu senga. Rahmat. Endi kel bir o'pib qo'yay. Yigirma ikki yil oldin tug'ishgan singling o'lgandi. Tug'ilishi bilan o'lgandi. Tirilib kelmasligini bilaman. Ammo men onaman. Biron mo'jiza yuz berib qaytib kelsa-chi deb o'ylab qolaman. O'shanda mana shu sovg'alarni hammasini unga bergan bo'lardim. Rosa xursand bo'lardi, to'g'rimi? Hammasi joyida. Men yaxshiman. Tina. Tina. Ranjita amakim keldi. Borib qaraychi. Tina. Xayrli kun. Chin ko'ngildan tabriklayman. Rahmat. Tabriklayman, Tina. Rahmat. Menga bera qol. Qani, bu yoqqa kelchi. Yo'q. Amaki kerak yo'q. Oyi, meni qutqaring. Oyi. Buni qilmang, Ranjita amaki. Shu fe'li xuddi otasini o'zi. Nima gap qizim? Biz papa dedim haqida o'ylab qoldim. Hozir choy olib kelaman. Tina. Archina. Tina ancha katta bo'lib qoldi. Aqlli qiz. Unga to'g'risini ayta olmaysanmi? Otasi tirikligini aytib bermaysanmi? Aytib nima qilaman? Rach yolg'iz qizini topishga harakat qildimi? Uni hech o'yladimi? Yo'q, Ranjit. O'sha kunni haligacha eslayman. Menga afsus, Archina. Ikkinchi qizingizni saqlab qola olmadim. Rajna, bundan xabari bormi? Ha, Raj hammasini biladi. Va bugundan boshlab senga ham, mana bu bolaga ham hech qanday aloqasi yo'qligini aytdi. Bolangni olib boshing oqqan tomonga ketishing mumkin. Ortiq Raj bilan uchrashishga urinma. O'sha kuni Raj men va Tinadan voz kechdi. Nima deb o'ylasang xohishing. Ammo senga bir gapni aytay. Raj bilan yarashib olishinglar kerak. Tina otalik bo'ladi, men ham tuhmatdan qutulaman. Yo'q, Ranjit. Seni hech qanday aybing yo'q. Hammasiga Raj aybdor edi. Opasini uydirmalarga ishongan. Hoziroq Raj bilan gaplashaman. Bilan gaplashishdan nima foyda? Baribir bu uyni bekasi sensan. O'zingiz bilasiz-ku, bu shunchaki rasmiyatchilik. Devyani, senda ishim bor edi. Shu chol doim bemavrid paydo bo'ladi. Menga hurmat bilan muomala qilishingni talab qilaman. Devyani 20 yildan beri seni xizmatkor sifatida ushlab o'tiribdi. Men 60 yildan beri ularga xizmat qilaman. O'chir ovozingni, yaramas chol. Ko'zing ko'rmaydi, quloqing eshitmaydi. Xizmat qilish muddating allaqachon tugab bo'lgan. Shu paytgacha o'lmaganingga hayronman. Devyani, otamdan xat keldi. Hali otang ham bormi? Seniki yo'qmi? Nima, osmondan tushganmisan? Devyani, otamni jahli chiqyapti. Kelasi hafta buvamni tug'ilgan kuni ekan. Hali buvam ham bor degin?
Rostlanam osmondan tushgan o'xshaysan. Qarindoshchilik nimaligidan xabaring yo'qmi deyman? O'char ovozingni. Doktor, unga e'tibor bermang. Hozir Raj bilan gaplashib olay. Raj, seni quvontiradigan xabar bor. Bu uyni allaqachon quvonch tark etib bo'lgan. Yana qanaqa quvonch bo'lishi mumkin? Karnay ovozi eshitilgan har bir xonadonga quvonch kirib keladi. Hech narsani tushunmadim. Svetiga munosib kuyov topdim. Kelasi hafta unashtiruv marosimi uchun ayni muddao. Sviti? Kuyov kim ekan? U juda yaxshi yigit, Raj. Sviti u bilan ko'rishdimi? Uni bugun ota-onasi bilan mehmonga chaqirganman. Sviti ham tanishib oladi, sen ham ko'rib olasan. Sviti qizim. Nima gap, amma? Nega birdan mehribon bo'lib qoldingiz? Hamma uyni qarab chiqdim, shu yerda o'tirganmiding. Sizga qolsa bu uyda yashamasam. Bugun jahlimni chiqara olmaysan. Bugun mendan baxtli odam yo'q. Senga yaxshi bir kuyov topdim. Nima? Kim bo'libsiz ki menga kuyov topadigan? Sviti, onang hozir tirik bo'lganida seni uzatish harakatiga tushardi. Onang bo'lmasam ham ona o'rnida katta qildim. Raj kuni bo'yi ichkilikdan bosh ko'tarmaydi. Otalik mas'uliyatini ham unutib qo'ygan. Shunday ekan, men o'z burchimni bajarishim kerak-ku. Sviti, qiz bola bir kun kelib albatta kelin bo'lishi kerak. Mana men bilaman. Yolg'iz yashash azobini. Kechiring, amma. Siz haqingizda doim noto'g'ri fikrga borgan ekanman. Meni ko'rgani qachon kelishadi? Siz ne shirali gaplaringizni eshitib shirinlik yegim keldi. Marhamat, dasturxonga qarang. Mehmon bo'lish qochmas. Qizingizni chaqiring. Hozir chaqirib kelaman. O'zim chaqiraman. Kechirasizlar. Yaxshilab eslab qolinglar. To'ydan keyin bir hafta o'tib, oshxonangizda gaz baloni portlaydi va keliningiz o'ladi. Tushunarlimi? Xola, birinchi to'yimdan keyin balon bir hafta o'tib portlagandi. Tayyormisan, Sviti? Ular kelishdi, seni kutishyapti. Bugun juda ochilib ketibsan. Har doim qanaqa bo'lsam, bugun ham shunaqaman. Shunchaki bugun menga mast emas. Hushyor ko'z bilan qarayapsiz. Unday dema, qizim. Hozir qanchalar baxtli ekanimni tasavvur qila olmaysiz. Shuning uchun mast emasmisiz? Aks holda mehmonlar ahvolingizni ko'rib qochib ketgan bo'lishardi. Men esa boshingizga yostiq bo'lgancha qolaveraman. Mendan qanchalik jahling chiqmasin. Seni jonimdan ortiq ko'raman va baxtli bo'lishingni istayman. Bolasiga hech nima bera olmagan ota-ona oq fotiha berib, o'z burchimni bajardim deb o'ylaydi. Xuddi sizga o'xshab. Bunday vaziyatda boshqa nima ham qila olardingiz dedi. Men ayollar go'zalligiga ishonaman. Erkaklar esa hammasi ahmoq bo'ladi. Ta-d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 a-
Mazza qilib hazillashdingmi? Amma, qo'y yuboringlar meni. Bunga qanday hadding sig'di? Dada! Dada! Dada, mana senga. Dada! Yuring, doktor. Uydan ketdimi? Nega? Hech narsaga tushunmayapman. Buni nimasini tushunmaysiz, tog'a? U ham xuddi kenoyimga o'xshab sizni tashlab ketdi. Raj, boyligingni ko'rgan bironta muttaham qizingni boshini aylantirib, unga uylanib oladimi deb qo'rqaman. Butun boyliging birovlarni qo'liga o'tib ketadi. Xudo asrasin, senga bir gap bo'lsa bormi? Unda nima bo'ladi? Men notariusni chaqiraman. U bilan maslahatlashib meros xatini tuzib qo'yaman. Bu nima deganingiz? Bor mol-mulkim shundoq ham qizimga qoladi. Bizni xohishimiz bilan turmushga chiqadimi yo o'zi tanlagan odamga erga tegadimi? Qizim yagona merosxo'rim bo'lib qoladi. Sen nima deysan, Shuraj? Oya, endi nima qilamiz? Menga qara, Sviti poygani yutqazib bergan bo'lsa, g'olib bo'lish ham mumkin. Unga yetadigani yo'q. Bugun kechqurungi reis bilan uni Londonga jo'natyapman. Bo'pti. Oyi. Oyi. Menimcha CD disklar kam qopti. Yaxshi, buyurtma beraman. Yana bir gap. Mana bular uchun rahmat. Yana ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Oyi, har hafta kirib biror narsa olib chiqib ketishadi. Nega politsiyaga xabar qilmaysiz? Shu bezorlarga teng kelib o'tiraman. Qo'y ularni. Archina, salom. Men anavi kompaniya xodimlari bilan gaplashdim. Ertaga ular bilan uchrashib, pulni olish kerak. Bugun Glasgow'ga uchib ketsang bo'lmaydimi? Yo'q, Ranjit, hozir oyna oxiri, hisob-kitob qilgan ma'qul. O'zing bora qol. Ertaga muhim majlisim bor, meni vaqtim yo'q. Tashvishlanmang, men boraman. Oyi, u ham yosh bola emas. Ertaga ertalab men ham o'sha yoqqa boraman. Keling, oyi, xo'p deya qoling. Yaxshi. Shoshmay tur. Tabriklayman. Mana buni ol. Bu nima? Biron gap bo'lsa, undan foydalanasan. Qanaqa foydalanaman? Qilib. Ana. Bas qilsanglarchi. Menga beringchi. Amaki, samolyotim nechada uchadi? Salom. Salom. Sizmisiz? Ha. Uxlab qolganim uchun uzr. Shunchaki tuni bilan yurib chiqishga to'g'ri keladi. Tuni bilan uxlamayman degin. Chavla? Nima? Meni ismim Samir. Chavla odam emas. Meni u bilan adashtirma. U hayvondan battar. Avtomat o'yinlar bor ekanmi? Shu yerda tur. Hozir kelaman. Bo'ptimi? Xonim, bu o'yinlarni o'ynamang. Bu eng yomon odat. Yutqasang bormi? Bu umr menga o'xshab chavlani laykasi bo'lib yurasan. Ha, ha. Yaxshi, rahmat. Ertagacha. Are, qayoqqa ketding? Ahmoq qiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chavlaning yugurdaklari juda surbet ekan-ku. Meni jinni deb o'ylayapsanmi? O qiz ertangi poygada qatnashish kerak. Shunaqa xatolaringni deb pasporting haligacha menda yotibdi. Qarzlaringni haligacha berganing yo'q. Bilasanmi, ertangi poygada eng mashhur chavandozlar qatnashadi. Otim birinchi bo'lib yetib kelishiga kafolat berasanmi? A? G'olib men bo'laman. Shoshmang, shoshmang.
Pichavlarni sal qattiqroq urganingizda tamom bo'lardi. Men ham qarz balosidan qutulardim. Qanaqa qarzda? Undan qimorga 5000 olgandim, keyin hammasini yutqazdim. U pasportimni olib qo'ydi. Mana endi yugurdagi bo'lib yuribman. Qarzingdan qutulmoqchimisan? Ha. Chavla poygada g'olib bo'lishim uchun 1000 funt beryapti. Agar 10000 bersang, mag'lub bo'laman. Gapingni yaxshi tushunmadim. Agar ertangi poygada eng yaxshi ot mag'lub bo'lsa, Haranjita maki, kompaniya vakillari bilan gaplashdim. Pulni bugun beradigan bo'lishdi. Juda yaxshi. Men ham bugun kechqurun Glasgow'ga yetib boraman, kechqurun ko'rishamiz. Yaxshi, ko'rishguncha. Rahmat, Jon. Shu yerdami deysiz? Sizni qidirib butun mehmonxonani aylanib chiqdim. Mana avansingiz 5000 funt. Avans? Ha. Qolgan pulchi? Qolganini soat 4 da olasiz. Juda yaxshi. Rahmat. Roporasi soat 4 da bo'ptimi? Men o'sha yerda bo'laman. Kechirasiz. Soat necha bo'ldi? 3:30. Lovely. Agar bu qiz bugun poygada g'olib bo'lsa, juda katta pul yutaman. Sekin, sekin, sekin. Kechirasiz, pul tikishyapti. Hammasi seni qo'lingda 2 millionga yetkazsa ham bo'ladi. Janob Chavla. Nima? Rasvo bo'ldik. Nima gap? Otingiz poygadan chetlashtirildi. Bu nima deganing? Esing joydami? Nima deyapsan? Janob Chavla, bu qiz g'irt muttaham ekan. Hey! Men haqimda og'zingga kelganini gapirma, tushundingmi? Muttaham men emas, sensan. Nega maoshimni bermading? Nima? Mehmonxona bog'da 5000 berdim-ku. Bog'da? Men barda kutdim. Yolg'onchi. O'zing yolg'onchisan. Janob Chavla, hamma gapi yolg'on. Men yolg'on gapirayotganim yo'q. Shunaqa ham ayyor qiz bo'ladimi? Men ahmoq qilaman deb o'ylama, u ayyor emas, sen ayyorsan. Janob Chavla, oldin gapimni eshiting. Men pulimni cho'ntakka urib, qarzdan qutulmoqchi bo'ldingmi? Yigitlar uni aqlini kirgizib qo'yinglar. Iltimos, gapimga ishoning, u qizdan nari yuring. Janob Chavla. 1.5 millionga tushirdim meni bu yaramas. Buni kechirmayman. Ko'rgan ziyonimni burningdan buloq qilaman. Chavla, uni nima qilasan? Kechirasiz. Kiyib ko'radigan xonangiz qayerda? Ana yerda. Sumkangizni tashlab keting. Marhamat. Juda yarashibdi. Sizdan so'raganim yo'q. Ha, uni sotib olaman. Kechirasiz. Rahmat. Xonim, sumkangizni unutdingiz. Alo, bu aeroport? Londondan samolyot qachon qo'nadi? Ha, rahmat. Дина. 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 Бу қанақасы болды. Томон болдым. Енді нима қыламын? Нима қыламын? Кешірасыз. Сенге пул бергенмедім? Ha, bergan deysiz? Aniq esingdami? Ha, esimda. Rostdan pul berdim, ha? Berdingiz, necha marta aytishim kerak? Nega unda Chavlaga yolg'on gapirding? Yolg'on gapirmadim. Gapirdiyapman, nega?
Samir senga pul bergan bo'lsa nega poygaga kelmading? A? Poyga? Qanaqa poyga? Qo'y yuboring meni. Menga qarang. Oldim ming'irlashni bas qiling. Samir menga pulni poyga uchun emas, biznes uchun berdi. Shunaqa degim? Hali meni pulimga biznes qilmoqchimisan? Yo'q, janob Shavla, u yana yolg'on gapiryapti. Oldin pulni bermadi dedi. Endi bo'lsa berdim deyapti. Qani gapir. Pul qani? Mana bu yerda. Bu yoqqa ber. Hech qanaqa pul yo'q-ku. Shu yerga solgan kim? Yolg'onchi. Bunaqa. Bu nimasi bo'ldi? Soqchilar. Samir, iltimos menga yordam bering. Ular meni o'ldirib qo'yishadi. Samir, yordam bering. Pasportim qani? Meni urma. Aks holda seni kechirmayman. Rahmat sizga. Meni qutqarib qoldingiz. Rahmim kelganim uchun omon qolding. Afsuski, sen bunga arzimaysan. O'sha pul menga qanchalik kerakligini bilganingda edi. Agar o'sha poygada yutqizganingda, hamma qarzlarimdan qutulardim. Pasportimni olib, Hindistonga qaytib ketardim. Bu yerda qul bo'lib yashagandan ko'ra, vatanimda mehnat qilganim yaxshi. Mayli. Bu yog'iga peshonamdan ko'rarman. Sen ortingga qaytaver. Samir. Meni deb rejangiz barbod bo'ldi. Pulingizni olib, qarzlaringizdan qutulasiz. Buni qanchalik vasolicha gapiryapsan? Pulingni olasanmish. Kim menga o'sha pulni beradi, dadaymi? Nima bo'ldi? Dadam o'lgan. U bugun juda ko'p ichibdi. Haddan ziyod ko'p ichgan. O'lib qolmaydimi? Yana ozgina ichsa o'lib qolishi mumkin. Qaraylar, bugun umuman ichmasin 1 gram ham. Teddy, tog'ang uxlab qolgunicha shu yerda o'tir. Yuring, doktor. Qizim. Doktor, bugun juda ham xavotirdaman. Raj o'lib qolsa, shuncha harakatim bir pul bo'ladi. Rajni uylantirsak bo'lmasmikan? Uylantiramiz? Kim ham unga turmushga chiqardi? Hozir odamlar pul uchun har qanday ishga tayyor. Unga munosib bir xotin topsak-chi? Deyishga uyalaman. Hatto o'zimdan uyalyapman. Spirtli ichimlik ichishingni xayolimga ham keltirmagandim. Bu qanaqa sharmandalik? Uyatsiz. Bu
keçirim sorashni o'rniga tirjayapsanmi? Bugundan boshlab men sen bilan gaplashmayman. Oyjon, oyjon sizni yaxshi ko'raman. Tina qo'yvar og'riyapti. Seni baribir kechirmayman. Qo'yvar dedim. Tina. Oyjon sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman, yaxshi ko'raman. Qo'yvar bo'ynimni bog'ib yubording. Bu nima qilganing? Men oyim Londonda yashaydi. Unga qo'ng'iroq qilsangiz pul beradi. Kelib oyimga qo'ng'iroq qilamanmi? Qizimni o'g'irlab ketdi deb politsiyaga xabar qildik-ku. Angliya qamoqxonalari qanaqaligini bilasanmi o'zi? U yerni dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Bo'pti. Oyimga qo'ng'iroq qilishni istamasangiz, unda o'sha yerga birga boramiz. Qanaqa qilib borasan? Samolyotda? Menga qara. Puling bormi? Yo'q. Menda ham yo'q. Pulimiz bo'lmasa, Londonga qanday yetib olamiz? Nima? Siz ham pulingiz yo'qmi? Endi chiptaga pul topish uchun tilanchilik qilishimizga to'g'ri kelar ekanda. Samir. Qo'shiq aytib raqs tushishni bilasanmi? Nima? Shoshma. Ke, sana ko'ramiz. Yomon pul ishlamadiga? Londonga qaysi reys bilan uchamiz? Bu pulga faqat avtobusga chiqishimiz mumkin. O'shanda ham yarim yo'lgacha boramiz. Keyinchi? Keyin yo'lda duch kelgan mashinani to'xtatib ketaveramiz. Yo'q. Oyi, nima? Mendan jahli chiqmayaptimi? Qayoqdagi gaplarni gapirasan-a? Xayriyat. Ilgari oyini bunchalar yaxshi ko'rmasding-ku. Sizni shuncha payt ko'rmadim-ku. Atiga ikki kunga ketding-ku. Bo'ldi, qo'yvor. Qo'yvormayman. Qo'yvor deyapman. Kap-katta qiziq qilayotgan ishini qaranglar. Unda tizingizga bosh qo'yib uxlayman. Yosh bolaga o'xshabas. Ko'zingni yum, oppog'im. Shirin tishlar ko'rgan do'mpog'im. Ko'zingni yum, aql tezroq. Lori, dud ki katori, dud me batasha. जीवन एक तमाशा ये मामा बो किस तोगमनि boplaydi ismi nima Savitri Uni ko'rganimda yo'q, ismi shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylovdim. Yaxshi oilani farzandiga o'xshaydi. Shuning uchun ham nechta oilani biz vardim. Bu yana kim bo'ldi? Senga nima ishing bor? Tushunarli. Sviti uydan ketib qolgani uchun Raj uni qiz qilib olibdi-da. Juda nochorga o'xshaydi. Tuzuqroq kiyimi ham yo'q ekan bechorani. Uni yetimxonadan olib keldingmi? A? Meni kechiring, iltimos. Raj, uni ismi Savitri. Salom, Pandit Ram Prasadni qizi. Kimni dedingiz? Yana esingdan chiqdimi? Hech qisi yo'q, Raj. Men ko'pincha ish bilan ketaman, sen uyda yolg'iz qolasan. O'zingni yolg'iz his qilishingni istamayman. Men yo'g'imda u senga g'amxo'rlik qiladi. Qanaqasiga yordam beradi, yaqinlashmasidan stakanimni turtib yubordi-ku. Meni kechiring. Menga bering, boshqa qo'yib beraman. Shikoyat qiladigan ish qilmayman. U juda ham yaxshi qiz. Senga g'amxo'rlik qiladi. Ranjit, kecha Tinaga bir shapala tushirsam kulib yubordi. Ilgari gapirmasimdan yig'lashni boshlardi. Kulishni bas qil, Ranjit. Tina juda ham o'zgardi. Ish qilib biron muammosi bo'lmasin. Hech qanday muammo yo'q. Ertaga u bilan gaplashib ko'raman. Bo'ptimi? Bilmadim. Samir, oyimga qo'ng'iroq qilib olishim kerak. Yana o'sha gapni boshladim, aytdim-ku, unga qo'ng'iroq qilmaysan deb. Bo'pti. Agar kechqurungacha uyimga bormasam, albatta politsiyaga qo'ng'iroq qiladi. Keyin politsiya sizni hibsga oladi va meni o'g'irlab ketishda ayblaydi. Angliya qamoqxonalarini mendan yaxshi bilasiz-a? Kya
Nima gap? Oyinga qo'ng'iroq qilmoqchimiding? Yur, qo'ng'iroq qilamiz. Tina. Tina deyapman. Oshxonadaman. Bu yoqqa ke zarur ish chiqib qoldi. Geli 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 geli. Geli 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 geli. Tina. Ahvolim yaxshimi? Ahvolim joyida, xavotir olmang. Geli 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 geli. Qani tekshirib ko'raychi. Alo. Eshitaman. Alo, ranjitaman aka? Bu men, Tina. Tina? Nima? Ha, Tina man. Tasodifan do'konimga uchratib qoldim, Manchesterda. U meni 2 kunga uyiga taklif qildi. Oyimga ayting, mendan xavotir olmasinlar. Tez orada uyga qaytaman, bo'ptimi? Meni eshityapsizmi? Ranjitaman aka. Eshityapsizmi? Bo'pti, ko'rishguncha. Bye, Tina. Ko'rishguncha, Tina. Sen kimsan? Men Raj va Archana Khannaning ikkinchi qiziman. Ismim Sveti. Aytyapman-ku sizga ranjitaman aka. Kecha o'zim ham hech nimani tushunmayotgandim. Menga bir umr onamni o'lgan deyishgandi. Birdan uni qarshimda turganini ko'rdim. Aqldan ozishimga sal qoldi. Ranjitaman aka, yuring oyimga borib aytaylik. 2 kun sabr qil, Tina kelsin. Archana ikkovingizni birga ko'rsa quvonchdan esi og'ib qoladi. Gapingiz to'g'ri. Ranjitaman aka, sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Albatta. Ammam ataylab ota-onamni urushtirib qo'ygan. Ammo shuncha yil ichida oyim nega biror marta ham men va ishlarim bilan qiziqmadi? Nega? Nima uchun? Ayting. Chunki oyinga ikkinchi bola o'lgan deb aytishgan. Ammo u hech qachon seni esidan chiqarmagan. Tinaning har tug'ilgan kunida senga ham sovg'a olib kelardi. Borib qara, ular shkafning ichida. 22 yil ichida 22 ta sovg'a yig'ilgan. U seni hech qachon unutmagan. Tina? Tina. Nega sovg'alarni ochding? Oyi, shuncha yil ichida unga qanaqa sovg'alar qilganingizni ko'rmoqchi bo'ldim. Senga nima sovg'a qilgan bo'lsam, unga ham shuni sovg'a qilganman. Hech qachon ajratmaganman. Qani bo'l, hammasini joyiga qo'y. Mana Londonga ham yetib keldik. Samir, pulni olganingizdan keyin nima qilasiz? Qarzimni to'layman. Keyin pasportimni olib, Hindistonga qaytaman. Ketishingizdan oldin men bilan uchrashasizmi? Oldin oyingdan pulni olish kerak. Samir, siz bilan bormayman. Nega? Birga borsam, oyim sizga pul bermaydi. Politsiyaga topshiradi. Qaytanga shu yerda qolsam, meni qutqarish uchun pul berishga majbur bo'ladi. Siz boravering. Men sizni shu yerda kutaman. Shu yerda yolg'iz qolasanmi? Qo'rqmang, menga hech nima qilmaydi. Ishonching komilmi? Yaxshi. Ko'rishguncha. नींद उड़ रही है चैन खो रहा है जान जा रही है ये क्या हो रहा है नींद उड़ रही है चैन खो रहा है जान जा रही है ये क्या हो रहा है ये क्या हो रहा है ये क्या हो रहा है कैसे ना मुझे
Men haqimda yomon xayolga bormang. Qizingizni o'g'irlaganim yo'q. Aksincha, uni deb katta muammoga ro'baro keldim. Juda katta muammo. U nima qilibdi? U Hindistondan kelganida. Hindistondan kelganida? Chavla uni bu yerga poygada qatnashishga taklif qilgandi. Meni qizim otda yurishni bilmaydi. Odatda bolalar bunaqa qiziqishlarni ota-onalaridan yashirishadi. Siz yanglishyapsiz. Qizim mendan hech narsani yashirmaydi. Yo'q, Xanna xonim, men Sveti qizingiz haqida gapiryapman. Bilasizmi, siz adashibsiz. Meni qizim Sveti Xanna emas. Meni qizim Tina Xanna. Sveti mi, Tina mi, ishqilib sizni qizingizmi? Tina! Hozir u meni qo'limda. Tina! Qo'rqmang, uni ahvoli yaxshi. Hozir menga 10 ming so'm. Tina! Hindistonga borishim bilan hammasini qaytaraman. Tina! Tinangizga hech narsa qilmaydi. Hech ham xavotir olmang. Xanna xonim. Salom. Salom. Shu sizni qizingiz? Ha, xuddi o'zi. U meni pullarimni olib ketib qoldi. Yana birga borsak, oyim sizga pul bermaydi deydi. Qo'yib yubor uni. Meni cherkovda kutmoqchi eding-ku. Yolg'onchi. Firibgar. Har doim yolg'on gapirasan. Ayt unga pullarimni bersin. Qani bo'l, gapir. Men pulimni tashlab ketmayman. Baribir ularni olib ketaman. Qo'yib yuboringlar meni. Tina. Politsiya mahkamasiga qo'ng'iroq qil, ariza beramiz. Oyi, keling, yaxshi unutamiz uni. Bechora g'irjinni-ku. Shunchaki esingizdan chiqaring. Ha, aqldan o'zgan ekan. G'ir tentak. Chekga qo'l qo'ydingmi? O'tiring, opa. Rahmat. Rahmat. Savitri, senga ma'qulmi? Yaxshi qiz. U senga bir umr g'amxo'rlik qilishni istayman, seni xotining bo'lganidan keyin. Xotinim? Axir bir umr yolg'iz yashamaysan-ku. Shunday emasmi? Savitri, yaxshi qiz. Sen uylanishing kerak. Yo'q, opa. Bu haqda og'iz ochmang. Muhabbat bu xonadonga quvonch olib kelmadi. Svitini yaxshi ko'rardim. U meni tashlab ketdi. Archinani sevardim. Unga uylandim. U bo'lsa nima qildi? O'zingiz ko'rdingiz. Mana siz o'zingizga qarang. Siz ham bir paytlar oilali edingiz. Yo'q, opa, hech qachon uylanmayman. Ammo to'g'ri o'ylabsiz. Savitriga yaxshi bir yigitni topish kerak. Barcha xarajatlarni o'z bo'ynimga olaman. Kelinglar, mana bunday qilamiz. Archinani olib Hindistonga jo'naymiz. Rajni o'zi hammasini hal qilsin. O'shanda barcha tushunmovchiliklar barham topadi. Ranjit amaki, tushunmovchiliklarga oydinlik kiritish uchun dadam mast bo'lmasliklari kerak. Ammam qachon qarama, dadamni ichirgan. Demak, men hech qachon dadam bilan uchrasha olmas ekanman-da. Tina! Tina! Men o'rnimga Hindistonga sen borasan. Dadam bilan yashaysan va shu bahona ichishni tashlashlarga yordam berasan. Yaxshi fikr. Shundan so'ng men onangiz bilan o'sha yoqqa boramiz. To'g'ri. Ammo men nimadan qo'rqasan, o'zingni Sveti qilib ko'rsatsang bas. Kimligimni bilib qolsa-chi? Men oyim ajrata olmadilar-ku. Dadam qayerdan bilardi?
Zina, axir egzaksizlar ko, ikki tomchi suvdek bir-biringizga o'xshaysiz. Look, look, we are twins. Qasmanu ka, jurva, twins. Angliyada shuncha o'g'ri bor deb o'ylamasdim. Hamma qamoqxonalar to'laydi. Mendek vijdonli odamlar vannaxonaga qamab qo'yishdi. Salom. Meni ismim Dev Singh. Hindiston elchixonasidanmi? Marhamat, joylashing. O'tiring demoqchi edim. Nimalar? Ishingizni yopishdi, ammo bir muammo bor. Chavla pasportingiz va boshqa hujjatlaringizni olib qochib ketibdi. Xudo. Ammo biz ertaga sizni Hindistonga jo'natamiz. Meni Hindistonga jo'natasizmi? Siz bebaho odamsiz. Xayriyat, bu yerdan ketarkanman. Ketarkanman. Qo'y var meni. Jinni bo'lib qolganmi? Do'stim, men jinni emasman. Oshna. O'zingizni bosing, tinchlaning. Bu Hindistonga jo'nash kerak bo'lgan odam. Sviti. Chindan ham meni hech kim tanib qolmaydimi? Biron muammo chiqmasmikin? Qo'rqma, Tina. Hammasi yaxshi bo'ladi. Seni hech kim tanib qolmaydi. Yaxshi. Menga har kuni qo'ng'iroq qilish esingdan chiqmasin. Sviti, oyimga qarab tur. O'zim aytmagunimcha unga hech nima dema, bo'ptimi? Sviti, dadamni dada deb chaqirasanmi? Yaxshi. Ko'rishguncha. Tina. Ko'rishguncha. Doktor Kumar. Doktor Kxurana gapiryapti. O'zimni yomon his qilyapman. Kelib bir ko'rib ketolmaysizmi?
Nima gap, doktor? Juda bezovta ko'rinasiz. Bezovta bo'lishimga sabab ko'p. Rajni ko'nglini topolmaysan. Divyanini deb asabiylashadi bularni bari sog'lig'imga ta'sir qilyapti. Bitta yo'li bor. Buning uchun Savitri homilador bo'lish kerak. Nima? Ajoyib fikr. Savitri, homilador bo'lib qolsang, Raj senga uylanishga majbur bo'ladi. O'zingiz bir o'ylab ko'ring. Buning uchun 500 ming qo'shib beraman. Yo'q, yaxshi bo'lardi, ammo Raj har doim mas bo'lsa, men Savitri, bu vaziyatdan qanday chiqish yo'lini o'rgataman. Mana bu dori. Qanaqa dori? Bu dori bizni orzuyimiz sari yetaklaydi. Mana ko'rasan, maqsadimizga albatta erishamiz. Ularni qayerdan olding? Doktorning xonasidan. Teddy, Savitri, Raj ba'zan ichgan paytida pan chaynaydi. Shunday qilginki, u dorini bilmay chaynab yuborsin. Bo'pti. Balu amaki. Sveti. Bu men Svetima. Yaxshiyam qaytib kelding, qizim. Otang sensiz juda qiynalib ketdi. Hatto bir qizni boqib oldi. Nima? Ha. Juda nochor qiz ekan. Hatto egrida tuzuroq kiyimi ham yo'q edi. Bobo amaki, dadam qani? Sveti?
Dada. Qayoqqa ketib qolding? Dada. Nima bo'ldi? Qayoqqa ketib qolding? Juda uzoqqa. Qachonlardir dadam bilan ko'rishaman deb o'ylamadim. Uning yonida turishni xayolimga ham keltirmagandim. Yaqin kishingdan judo bo'lishdan ortiq azob yo'q ekan bu dunyoda. To'g'rimi dada? Nega bunaqa g'alati gaplar gapiryapsan, qizim? Dada. Inson eng qadrli kishisidan ayrilsa va taqdir uni yana qaytarsa, uning uchun o'sha odam yanayam aziz bo'lib qoladi. Endi bir daqiqa ham yoningizdan jilmayman. Sizga va'da beraman. Va'da beraman. Doim siz bilan bo'laman. Sveti, sensiz juda yolg'izlanib qoldim, qizim. Seni juda sog'indim. Dada, uni ichishizga yo'l qo'ymayman. Keragi yo'q. Men juda baxtliman. Ozgina ichay. Kechasi ko'p ichgansiz, iltimos qiling. Kecha ichgan bo'lsam, bugun hali ichmadim. Dada, keragi yo'q. Shishani qo'y bor. Senga aytyapman, qo'y bor. Yana ukamning hayotini buzish uchun keldingmi? Qani yo'qol bu yerdan, yo'qol. Teddy, tog'anga boshqasini olib kel. Hoziroq yo'qol bu yerdan. Bu uyda boshqa qorayni ko'rmayik. Yo'qol, yo'qol dedim. Yana bir marta ko'zimga ko'rinsang, kuningni ko'rsataman. Ket! Ket! Raj, xayrli tong. Tura qol, yo'qchi. Tura qol. Tong otdi axir. Qani turchi? Azizam, sensiz bir daqiqa ham yasholmayman. Seni shu yerda kutaman. Divyani! Divyani! Nima gap? Raj xonasida yo'ligini bilasizlarmi? Butun uyni qidirib chiqdim, ammo uni topolmadim. Raj uyda yo'qmi? Yo'q. Qayoqqa ketadi? Qayoqqa? Unga ukol qilib qo'ydim. Taxminan 5 soat uxlaydi. Kechqurun bosh shifokorimiz uni tekshiruvdan o'tkazadi. Doktor, dadam ichini tashlarmikan? Albatta. Bizning shifoxonamizda davolanganlar butunlay tuzalib ketishadi. Ish qilib shunday bo'lsin. Bu yerga u bilan birga kelib yaxshi qilibsiz. Bunday bemorlarga oila a'zolarining ruhiy daldasi g'oyatda muhim. Tezroq tuzalishiga yordam beradi. Doktor, markazingizda bemorlar nimalar bilan shug'ullanishadi? Yuring ko'rsataman. Bu yerga juda ko'p odamlar keladi. Ba'zilar ichishni tashlash uchun, ba'zilar ortiqcha vazndan xalos bo'lish uchun, semirish uchun keladiganlar ham bor. Ba'zilar esa shunchaki dam olish uchun kelishadi. Janob doktor, bir daqiqa. Bu yoqqa keling. Biror nima qilsangiz-chi, doktor? Samir? Meni ozg'in qilib qo'ying. Samir? Qalaysiz? Samir, gapimni eshiting. Hech narsani eshitishni istamayman. Seni deb meni jinniga chiqarishdi. Keyin xuddi moldek oyoq-qo'limni bog'lab, birinchi reysdan bu yerga jo'natishdi. Barcha anglashilmovchiliklar meni egizak opam Sveti tufayli bo'lgan ekan. Egizak opam deysanmi? Manzilni to'g'ri tanlabsan. Bu yerda jinnilarni ham davolashadi. Samir, iltimos, gapimni eshiting. Senga ishonmayman. Iltimos, ko'zimga ko'rinma. Samir! Shu paytgacha Raj mensiz uydan chiqmasdi. U qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin. Balki o'lgandir. O'chir ovozingni. Bo'pti bolalar, men ketdim. Qayoqqa otlanding?
yangi ish topildi. Sidhat qaramdasini oilasini buzishim kerak ekan. Bizni shartnoma nima bo'ladi? Rajib bo'lgandan keyin qanaqa ish bo'lishi mumkin? Bo'lmagan bo'lsa, albatta qaytib keladi. Uni senga uylantirishimiz kerak. Raj kelsagina to'y bo'ladi. Hozir Sidhat qaramdasini ajrimi bilan shug'ullanaman. Raj qaytib kelsa menga xabar qilarsizlar. Darrov yetib kelaman. Ko'rishguncha. Papa? Dada. Sviti, qayerda men? Goa'da. Goa? Lekin kim? Nega Goa'da bo'laman? Dada, u yerdan ichkilik topolmaysiz. Nega topolmayman? Sviti, bu menga kerakligini nahotki tushunmasang. Axir ichkilik sizni xarob qilyapti, uni tashlashingiz kerak. Ichmasam turolmayman, Sviti. Hech kim ichkiliksiz o'lib qolmagan. Shuncha yildan beri ichaman. Bilaman, men uni emas. U meni tamom qilayotganini bilaman. Sekin-sekin tashlayman. Nega birdaniga tashlay olmaysiz? Otangga rahming kelsin, iltimos. Atiga bir qultum qo'yib ber. Qo'limni qaltirashini qara, iltimos. Meni qo'limni mahkam ushlang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Va'da beraman. Nahotki dadam ichni tashlagan bo'lsa. O'zim senga qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti. Yuringlar yigitlar. Shoshmang-chi. Qayoqqa ketyapsiz? Oldin uyoqqa o'tib pulni to'ling. Tina, o'tkazib yubor ularni. Ketdik. Necha marta aytganman, shu bezorlar bilan pachakilashib o'tirma deb. 25-30 funtga o'lib qolmasmiz. Ularni esingdan chiqar. Qayoqqa boramiz? Hozir o'ylab ko'ramiz.
Rahmat yigitler. Ko'rishguncha. Tomosha qilay, oyim. Yoqdimi? Nima qilib qo'yding? Oyim, endi barcha muammolaringizni o'zim hal qilaman. Bo'ptimi? Hozir o'zingizni qo'lga olib, do'konga kiring. Kosh. Endi nima qilamiz? Buni ta'mirlab bo'lmaydi. Qani yigitlar, o'tiringlar. Bora qolinglar. O'tiringlar deyapman. Boshqa bu yerda qora izib ko'rmay. Tushunarlimi? Ranjit, Tino Glasgow'dan qaytganidan beri o'zgarib qolgan. Senga aytsam, u yaxshi tomonga o'zgargan. Hayotda ko'p narsa o'zgaradi, odamlar ham o'zgaradi. Ba'zan shunaqa mo'jizalar yuz beradiki, o'zimiz ham hayron qolamiz. Meni bu yerga olib kelib yaxshi qipsan, Sveti. Hayot butunlay o'zgargandek tuyulmayaptimi sizga? Ha, o'zgargan. Sen ham juda o'zgargansan, Sveti. Kimnidir o'zgarishni istasangiz, avvalo o'zingiz o'zgarishingiz kerak. Ota-onalar bolalarini yaxshi yashashini istashadi. Ammo bugun farzand yo'ldan adashgan otasiga nafaqat to'g'ri yo'l ko'rsatdi. Unga yangi hayot in'om etdi. Ichkilik meni deyarli xarob qilgandi. Yaxshi ota bo'la olmadim. Meni kechir qizim. Hojati yo'q. Doktorni oldiga kiradigan payt bo'pti. Keyin ko'rishamiz. Nima haqida gaplashdinglar? Sizning nima ishingiz bor? U bilan yaqin odamda gaplashdingmi? Ha, u dunyodagi eng yaxshi ko'rgan odamim. Boring, yo'lingizdan qolmang. Hey, you guys. Yaxshi bolalar. Harakat qilyapsizlar, qizlar, sizlar ham harakat qilinglar. Men Rajkxanman. Uqalash muolajasini olishim kerak. Hozir bajaramiz. Ayurveda maxsus uqalash markazi. Yaxshi. Yotingchi. Beroq. Bu qanaqa muomala bo'ldi? Buni muomala emas, uqalash deyishadi. Uni rostdan ham yaxshi ko'rasizmi? Ha, yaxshi ko'raman. Seni nima ishing bor? Mijozim bo'lganingizdan keyin hammasini bilishim kerak. Nima qilyapsan? Uqalash mana bunaqa bo'ladi. Svami menga chelak olib kel, og'irroq mijoz keldi. Nimalar deyapsan? Bir daqiqada seni davolab qo'yaman. Ko'rmagandek bo'lib ketasan. Bu qanaqa muolaja? Nima qilyapsan? Nima bu? Kerosin. Kerosin? Yo'q. Meni uqalashingni hojati yo'q. Qanday seni sog' qo'ymayman. Shoshmang. Hanna. Yana senmisan? Nega sog'lomlashtirish mashg'ulotiga kelmadingiz? Sog'lomlashtirish mashg'ulotiga? Kecha bordim-ku. Bugun ham borishingiz kerak. Asosiy muolaja bugun bo'ladi, haqiqiy muolaja. Yo'q. Menga qo'lingni tekkiza ko'rma. Xonamga ham kirma. Qayoqqa qochyapsiz? Ketimdan kirma. Meni tinch qo'y. Hanna. Sveti. Sveti. Dada. Sveti. Soqchilarga qo'ng'iroq qil. Ularni bu yerga chaqir. Mana bu tentak yigit meni sal qolsa oyog'imni sindiray dedi. Dada, nima qilsa ham sizning foydangiz uchun. Qanaqa foyda? O'lib qolishimga sal qoldi-ku. Shu muolajani olmasangiz bo'lmaydi. Bo'lsa ham uni oldiga bormayman. İltimos, dada. U yigit meni o'ldirib qo'yay deyapti. Bu ish nari tur. Bo'lmaydi. Sen hech narsani bilmaysan. Bu nima qilganingiz? Samir. Samir. Tumari himmat qilib dadamga qo'l ko'tarasiz. Dadam deysanmi? Dada. U sen dadaymi? Yo tovba, esing joydami? O'ldiraman seni. Faqat qitiqlash bo'lmasin. Yo'qol bu yerdan. İltimos, jahling chiqmasin, azizam. Boshqa ko'zimga ko'rinma. Yo'qol bu yerdan. İltimos. Kim u? Samir. U bilan Angliyada uchrashib qolgandim. Bir martami yoki bir necha bormi? Hammasini esdan chiqaring dedi. Uni ortiq ko'rishni istamayman.
Qo'ling og'ir ekan. Kechiring, buni bilmagandim. O'tiraver. O'tir. Uni yaxshi ko'rasanmi? Ha, janob. Unda yarashib olmaysanmi? Qattiq jahli chiqqan. Men bilan gaplashmayapti. Sevgan odamda jahli chiqmaydi. Shunchaki arazlaydi. Mendan xafa bo'lmasligi uchun nima qilishim kerak? Samir. Yoshligimizda Archina mendan xafa bo'lganida yarashib olish yo'lini bilardim. Unda menga ham ayting. Tumko sirf tumko हमने चाहा चाहत की कसम तुम बिन अगर जीना पड़ा हमको मर जाएंगे हम दिल है तुम्हारा धड़कन तुम्हारी तेरे लिए O'zingiz aytasiz bo'ptimi? Men ayta olmayman. O'zing aytasan. Nega men aytarkanman? Bu gapni o'zing aytishingiz kerak. Iltimos, o'zing ayta qol. Dada. Keldim, opoq qizim. Xayrli kech. Hammasi joyidami, Samir? Ha, janob. Dada. Samir siz bilan gaplashmoqchi. Albatta, quloqim senda. Haligi meni emas. Svitini sizda gapi bor edi. Samir, o'zingiz dadam bilan gaplashmoqchiman degandingiz-ku. Bu gapni siz aytishingiz kerak. Qani bo'ling. Turmush qurmoqchisizlar, shundaymi? Rahmat, janob. Dada, nima gap? Archina esimga tushib ketdi. Agar u seni to'yingni ko'rganida. Kechqisi yo'q, keladilar. Yo'q, Sviti mo'jiza ro'y bergan dedi, demoqchi. Yo'q, Samir. O'lgan odam tirilib kelmaydi. Tufli oldik, sumka ham oldik. Yana nima kerakdi? Ha, kim kechak do'koniga kirmadik? Oyi, charchadim. O'zingiz boravering. Rostdan bormaysanmi? Bormayman. Mayli. Kechirasiz. Galstuk bormi? Ha, u ana u yerda. Rahmat. Mama? Oyi? Tina qayoqqa yo'qolding? Dadamga galstuk sotib oldim. Dadangga? Yaqinda otalar kuni bo'ladi. Shuning uchun dadam esimga tushib ketdi. Agar dadangga galstuk sotib olgan bo'lsang, unda men ham oldiga borishimga to'g'ri keladi. Oyi. Chunki dadang galstuk taqishni bilmasdi. Mama. Dadamni. Sog'inmaysizmi, oyi? Yur, keta qolaylik. Ammajon. Yana keldingmi? Bu uyga kelishga qanday haddi sig'di?
Qiziq. Bu meni uyimku axir. Bu savolni aslida bir umr otamni hisobiga yashab kelgan odamga berishim kerak. Nima deding? Mendan kattasiz, to'g'ri. Ammo bu qizimga qo'l ko'tarishingizga sabab bo'la olmaydi. Buni yaxshilab o'qib oling. Siz? Oye, tog'imga nima bo'ldi? Raj juda o'zgaribdi. Hech nimani tushunmayapman. Bu hal holva. Bu yog'i nima bo'lishini endi ko'rasiz. O'shanda tushunib olasiz. Nimani tushunamiz? Qani gapir. Nimani tushunamiz? Gapir. Nima qilib qo'yding? Kechdimi? Raj, bu yerda nima bo'lyapti o'zi? Bularni yig'ishtirishni kim aytdi? Men aytdim, opa. Sen? Ha, buni nimasi sizga yoqmayapti? Yaxshi qilibsan. Baribir ular toza emasdi. Mana Raj, ataylab sen uchun olib qo'yganman. Papa, dada, sharbatingiz ichib oling. Rahmat, azizam, rahmat. Menimcha ofisga borib kelishim kerak. Yaxshi. Keyin ko'rishamiz. Bo'pti. Bugundan boshlab hammangiz ta'tildasiz. Ketinglar bu yerdan. Xizmatkorlarga ta'til beryapsanmi? Uydagi ishlarni kim qiladi? Siz? Men ishlaymanmi? Ha? Raj! Raj! Nima gap? Svetini surbetlikka qara. Hamma yumushlarni men bajararmishman. Oq sochga o'xshab. Buni nimasi surbetlik? O'z uyida ish qilgan odam xizmatkor bo'lar ekanmi? Ofisga borib kelishim kerak. Ketdik. Yallo! Ushla. Bu nima? Iflos kiyimlar. Svetini aytishcha, uydagi barcha iflos kiyimlarni sen yuvarmishsan. Teddy bo'lsa bozor qilib keladi. Doktor Pol bilan idishlarni yuvadi. Menga qara. Oxirgi paytda kirlarni chala yuvyapsan. Gapimni eshitmayapsanmi? Kechiring. Mama, oyi, sizga qo'ng'iroq qilishyapti. Kim qo'ng'iroq qilyapti? Bilmayman. Hello. Eshitaman. Hi mama. Salom aya. Tina. Tina. Heran. Ovozimni eshitib hayron qoldingizmi? Bu qanaqa hazil qizim? Siz aytayotgan mo'jiza yuz berdi, oyi. Nimalar deyapsan? Oyi, men hozir Hindistonda dadamning yonidaman. Siz oldingizda esa ikkinchi qizingiz Sveti. Sveti? Sveti. Sveti. Mama. Oye. Doktor, ushlang. Hozir yana yuvib kelaman. Devyani, seni deb doktor nafaqat kir yuvuvchiga aylandi, balki boshpanasi yo'q daydi itni o'zi bo'ldi. Raj, ma ol ich. Rahmat, opa. Uy ishlarini qilishda ham gashti bo'larkan. Doktor bilan Teddy ko'rinmaydi. Teddy mayda-chuyda olib kelgani bozorga ketdi. Doktor tomda kirlarni yoyyapti. Raj, yana bir o'ylab ko'rsam bo'lardi. Nimani? To'yni. Sveti turmushga chiqsa yolg'iz qolasan. Tezroq uylanishingni istayman. O'shanda
Bas qilinglar. Menga tuhmat qilishgan nima haqqing bor edi? Alo. Bas qilinglar deyapman. O'ldiraman seni. O'ldiraman. O'ldiraman. Vrach. Meni qutqar. Bo'ldi. Bo'ldi qilinglar deyapman. Qayoqqa ketyapsiz, amajon? Oy, yuring uni. Ushlab turibman. O'ldiraman seni. Senga nima bo'ldi? U menga yolg'on gapirdi. Ikkinchi qizimni o'lgan deb aytgandi. Ikkinchi qiz? Ha. Bu albasta svitimni tortib olgan ekan. Nimalar deyapsan? Hech narsani tushunmayapman. Dada, hammasini to'g'ri eshitgansiz. U meni tug'ilishim bilan o'ldiga chiqargan. Nega bunday qildingiz? Nega bu ishni qildingiz? Seni foydang uchun qilganman. Birga yashashni istamagandingiz-ku. Janjal kattalashib, ish sudgacha borishini xohlamagandim. Rosa sharmanda bo'lardik. Shuning uchun yolg'on gapirishga majbur bo'lgandim. Bitta bola Archinada, bittasi senda qola qolsin dedim. Agar nohaq bo'lsam, meni kechiringlar. Kechiringlar. Bu nima qilganingiz, opa? Otang bir zumda kechirdi qo'ydi, ammo men bu yaramasni jazosiz qoldirmayman. Bas qil. Shuncha yildan so'ng janjal ko'tarish uchun keldingmi? Uni o'ldiraman. O'chir ovozingni. Menga baqirmang. Dada, iltimos, nega urushyapsizlar? Men emas, seni onang urushyapti. Siz o'zingizni kim deb o'ylayapsiz? O'chir ovozingni. Siz o'chiring. Iltimos. Bas qilinglar. Bilaman, bu sizlarning shaxsiy muammoingiz. Ammo uyingizda shunaqa muhit ekan. Seni ikkimiz turmush qura olmaymiz. Nega? Chunki ertaga uyingizga ota-onam kelmoqchi edi. To'y haqida gaplashish uchun. Ular eskicha fikrlaydigan odamlar. Hozirgidek urushib o'tirganingizni ko'rsa, nima deb o'ylashadi? Yaxshisi, ularga kelmanglar deyman. O'zga choram yo'q. Yo'q, o'g'lim, xotirjam bo'l. Uyalib qolishingga yo'l qo'ymaymiz. Yaxshi. Archina sendan shuncha yillik alamlarini oldi. Bunga o'zing aybdorsan. O'shanda bolalardan birini o'ldiraylik demaganmidim? Bittasini emas, ikkovini ham o'ldirish kerak edi. Gaping to'g'ri, Teddy. Lekin Tinani mana bunday qilib bo'g'ish kerak edi. Men esa do'pposlash kerak edi. Mana bunday qilib qo'yvor. Nima qilyapsan? Onamni qaytarib olib kelsam bilgan ishimni qilaman deb o'ylayapsanmi? Shunaqami? Shovqin solmang. Oyim oqsoqlarni baqirganini yomon ko'radi. Ertaga Samirning ota-onasi keladi. O'zingizni tarbiyali qilib ko'rsatishga harakat qiling. Aks holda ota-onangiz kelishini aytmagandingiz-ku? Ota-onam yo'qligi uchun aytmadim. Men yetim o'sganman. Nima? Nega ota-onamga yolg'on gapirdingiz? Ularni janjalni to'xtatishni boshqa yo'li yo'q edi. Shuning uchun yolg'on gapirishga majbur bo'ldim. Endi yolg'oningizni qanday tuzatasiz? Ota-onani qayerdan olasiz? Shu paytgacha ota-onalar farzandlariga hayot baxsh etishgan. Ertaga ilk bor farzand ota-onasiga hayot bag'ishlaydi. Ko'rasan. Archina, haligacha tayyor bo'lmadingmi? Ular hozir kelib qolishadi. Ana, mashina kelyapti. Bo'yin bog'imni bog'lab qo'ychi. Haliyam bitta bo'yinbog' bog'lashni o'rgana olmadingiz? Ha, o'rgana olmadim. Endi nima bo'ladi? Ular kelib qolishdi. Bo'la qol. Hamma ayollar shu. Hech qachon vaqtida tayyor bo'lishmaydi. Men tayyorman, siz esa yo'q. Galstukni men emas, sen bog'layapsan. O'ynayotganim yo'q-ku. Bo'la qolsang-chi. Shoshirmay meni. Meni bo'g'ib qo'ymoqchimisan? Ketdik, tezroq. Menga qara, bu tomoshani sen o'ylab topding. Agar sharmanda bo'lsak-chi? Qo'rqma, hech narsa bo'lmaydi. Yuzingdan ro'molingni olmasang bas. Keyin mana bu kiyimda o'zimni noqulay his qilyapman. Boshqa narsa topib ber. Svitya, singlingni taqdiri hal bo'layotganini ko'rmaysanmi? Shu choyshabni tagidan biror nima ko'rinar ekanmi? U yerga tegish uchun men qiynalishim kerakmi? Eh, xudo. Ana, kelishyapti. Yaxshimisizlar? Singlim. Ahvollaringiz yaxshimi? Oyi, ular Samirning ota-onasi. Ta'zim qil, qizim. Baxtli bo'l, qizim, baxtli bo'l. Kelinimizni opasi ko'rinmaydi. Qani u?
U uxlayapti. Ha, uxlayapti. Bor, bor, uni uyg'ot. Bora qil. Marhamat, o'tiringlar. Rahmat, rahmat. Samirni nega olib kelmadinglar? U qishloqqa to'yga taklif qilgani ketdi. Baysab, Samir sizga juda ham o'xshar ekan. Bo'lmasam-chi, o'g'il otasiga o'xshamay kimga o'xshardi? Qo'shniga o'xshamaydi-ku. To'g'rimi? Hello. Salom. Nega oqsoch xotin menga qo'lni cho'zyapti? Ko'chadagi gadoyga o'xshab? Yo'q, yo'q, u meni opam. Yaxshi odamlar ekansiz. Oqsoch xotinni opa o'rnida ko'rsangiz. Gaptidan ko'rdim. Yaxshi ayol emas. Uning nigoh tushgan odam yiqiladi. Shuning uchun erimini qivorish kerak. Mana ol. Do'konalaring bilan baham ko'r. Buni qaranglar, xuddi uyni bekasdek tutyapti o'zini. Xayrli tong, kechirasizlar. Marhamat, tanishing, bu qizim Sviti. Xudoning qudratini qarang-a, to'ydan keyin rosa adashar ekanman-da, qaysi biri xotinim ekan deb yana keldim demoqchiman. Bu gapingizda jon bor. Bor, tenaga qarash bor. Bor, bor. Noz-ne'matlardan olib kel. Ikkovi quyib qo'yganda o'xshaydi-ya. Suniji. Nega manglayingiz bo'sh? Bu qanaqasi? Bo'sh kelganda esimdan chiqdi. Buni esdan chiqarib bo'larsan. Noqlayroqmi? Hoziroq bo'yash kerak. Qani bo'l, nimadan uyalasan? Bo'la qol, bo'la qol. Nimasi noqlay ekan? Men har kuni rafiqamni manglayga sindir surtaman. Qani dadaroq bo'l, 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 bo'l. Mana bu boshqa gap. Ana. Barakalla. Bo'larkan u. Bu chol meni sharmanda qildi. Endi nima qilamiz? Boshim qotib qoldi. Ana u kampir ham sindur qo'yasan deb majbur qildi. Menga qaranglar. Savitrini bu yoqqa chaqirish kerak. Unga xabar jo'nataman. Hech qachon o'lsam ham siz bilan bir xonada yashamayman. Men ham o'lib turganim yo'q, lekin Tina Samirni ota-onasini mehmonxonaga joylashtirishni aytdi. Hech narsani payqab qolmasliklarini. Nima gap? Savitri yana keldim? Nima gap oyi? Kim u? Dadam boqolmoqchi bo'lgan qiz. Viski ichyapsan? Hozir sut ichadigan payting, qani yurchi? Necha marta aytganman buni og'zingga olmagin deb. Xayrli tun dada. Shunaqa katta qizni boqib olmoqchimidingiz? Men borib yotaman. Yaxshi. Lekin faqat siz yerda yotasiz. Nega yerda yotarkanman? Kerak bo'lsa o'zing yot. Buni xayolingizga ham keltirmang. Yerda yotmayman. Yotasiz. Yotasiz dedim. Bu meni uyim, meni kravatim. O'zimni joyimda yotaman. Yo'q dedimmi? Yo'q. Namuncha bir gapni qaytarasan. O'tib ketdimi? O'shdi shekilli. Bir-birlarini juda yaxshi ko'rishar ekan. Bemavrid kirdik. Yura qoling tezroq. Kechirasizlar, xayrli tun. Siz yerda uxlaysiz. Oyi, nega alamingizni sabzavotdan olyapsiz? Undan ko'ra anu qizni nima qilishni o'ylasangiz-chi? Hammaga xayrli tong. Xayrli tong. Sabzavotlarni to'g'rashni ham gashti bora. Teddy, nega kir mashinasini ishlatyapsan? Kirni mashinada yuvadi-ku. To'g'rimi? Qo'lda yuvsa ham bo'ladi. Nima? Amma, kirni mashinada yuvsangiz, to'k hisoblagich chirpirak bo'lib aylanadi-ku. Gaping to'g'ri. Teddy, bugun bozor uchoqmadingmi? Hozir boraman, singil jonim, hozir. Barakalla. Hozir tezda bir joyga borib kelaman. Soat 11 da dadamga sharbat tayyorlab bering. Keyin tushlik ham hozirlang. Iltimos. Ko'rishguncha. Devyani, shu paytgacha hech qanday to'siq yo'q edi. Bu shlagbaum qayerdan paydo bo'ldi? Yo'qol bu yerdan. Bu qanaqasi? Bu yerga qachon chiqib ola qoldingiz? Tunda tashqariga chiqib, keyin bilmay... Umuman, bu meni uyim, meni kravatim qayerda istasam shu yerda uxlayman. Shunaqa ham erkak bo'ladimi? Shunaqa ham ayol bo'ladimi? Ana kelishyapti. Opa, yaxshimisiz? Sizga nima bo'ldi, akajon? Bu uyda uni nima jin chaldi, hayronman. Turmush qurganimizdan beri urushmasdik. Bugun o'zidan o'zi janjal boshladi. Nima bo'ldi, opa? U bilan gaplashmayman. Ko'nglini toping endi. U mendan xafa.
Sevgan odam xafa bo'lmaydi. Shunchaki arazlaydi. Arazlaganlarga ozgina yalinish kerak. Ha, Samir aytgandi. Siz arazlagan paytda Raj sizga bir qo'shiq aytib berar ekan. Shu gap rostmi? Nima bilan boshlanardi? Seni hozir bir urinib ko'raman. Seni faqat Tumko faqat seni sevaman. Muhabbatim haqqi ont ichaman. Sensiz bir kun ham yasholmayman. Tum bin agar jina bade to mari jaysun. Baji shoshmang, noto'g'ri aytyapsiz. Unda to'g'risini aytib bering, quloqim sizda. Ayta olmayman, so'zlarim. Ozgina bo'lsa ham urinib ko'ring. Bir qatorini bo'lsa ham. İltimas. Bu qo'shiq esimda yo'q. O'tinib so'rayman. Yo'q demang. Ayting. Ayting. Uyalmang. İltimas qilaman. Tumko. Sirf tumko. Hamne chaha. Chahat ki qasam. जाएंगे हम दिल है तुम्हारा धड़कन तुम्हारी तेरे लिए सांसें हमारी हो इतना है कहना संग रहना सनम हे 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 आहा हा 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 عجایب قشنگ اکن من اونو اوپ آلمه ایمان ارنمی گونه بر اوپ بایی ایلتماس منو چونه نمک تربسز بولی بولی من بو قشنگ اگر خورسن بولمه این بو قشنگ سیز دوکنم یک اولار او جاید دم البته بز نیاشت بناخ قشنگلر ایتش اوید بولر نما دیدینگی کش نما یورا قال کرشکن چه آن سمیر رحمت 45, 46, 47. Menga qarar, Chinna. Chinnani katta qilib, ham biznesni yo'lga qo'yishga qanday ulgurding? A? Men yolg'iz emasdim. Menga Ranjit yordam berdi. Ikkinchi marta turmush qurishni o'ylab ko'rmadingmi? Bittasidan haligacha qutira olmayapman-u. Nahotki buni sezmayotgan bo'lsangiz. Men esa ikkinchi marta uylanmoqchiman. Qizlarimni uzatishim bilan oq. Kim ham sizga tegardi? Menga tegadigani qalashib yotibdi. Masalan, Savitrini olaylik. Boqib olmoqchi bo'lgan qizingizmi? Bu Sviti o'ylab topgan gap edi. Xo'sh, Savitri qalay, to'g'ri keladimi? Tezroq uylanib oling, qochib ketmasidan. Haydamasam hech qayoqqa qochmaydi. 85, 86, 87. Qishloqdan kelgan mehmonlarga istaganingni tayyorla. Ammo Rajga tovuq pishirib ber. Chili yoki Manchurian tovug'ini tanlagin. Raj Xitoy oshxonasini yaxshi ko'radi. Tushundingmi? Shoshma. Raj Xitoy oshxonasini yaxshi ko'rmaydi. Unga pishloq qo'shilgan ismaloq tayyorla. Yoniga baqlajon ham. Xo'p bo'ladi xonim. Bu ovqatni 22 yil oldin yaxshi ko'rgan bo'lishi mumkin. Ammo hozir unga butunlay boshqa ovqat ma'qul. Gaping to'g'ri. Raj juda ham o'zgargan. Ilgari yetimxonalarga xayriya qilib turardi. Hozir esa uyida yetimxona ochibdi. Qadingdan oshmarchina. Ismimni og'zingga olma. Meni ona deb chaqir. Ona? Raj seni boqib olmoqchimidi? Demak, men seni onangman. Shunaqami? Raj menga uylanmoqchi. Qiz qilib olmoqchi emas. Oyi? Xayrli tong, oyijon. Men seni oyingga emasman. Oyijon. Qanaqasiga oying bo'laman? Oyi emish. Dadamni dada deb chaqirganimdan keyin uni xotinini ham oyi deymanda. Oyijon. Xayrli tong, oyijon. Xayrli tong, oyi. Azizam, meni yaxshi ko'rmay qoldi deb o'ylama. O'sha kundagi betardan olib kelsang, gapim rostligini ana o'shanda isbotlayman. Qarib qo'yilmagan chol.
Xafa bo'lyapti. O'sha kunga dorini qayerdan topsam ekan? Salom Samir, kelinning ota-onasi menga ma'qul bo'ldi. Ular bir-birlarini juda yaxshi ko'rishar ekan. Tina mı? Tina kelinim yanımda oturuptu. Sveti! Sveti malikanın o'zi o'rnida dumalab yotgan bo'lsa kerak. Salom. Sveti, nonushtaga kech qolding. Keyin yetgandim. Nega turibsizlar? O'tiringlar. Anchadan beri rafiqamning yuzini ko'rmayotgandim, cho'chib ketdim. Rahmat, doktor. Doktor? Doktor, chalpakdan sol bering. Doktor manding? Doktor Khorano. Ota-onang qizi ekan, oshpazlikka doktorni yollashdi. Bir tarafdan olib qaraganda, shunisi ham qulay bo'lsa kerak. Hammaga salom. Kel, qizim. Oyi, sig'ona oling. Rahmat. Oyi deydimi? Shu seni o'g'lingmi? Ha. Bu ham xizmatkor. Oilangiz bilan xizmat qilarkansiz-da, a? Ofarin. Sizga ta'zim qilay, xonim. Nima bo'ldi? Yaramas chol oyog'imni chimchilab oldi. Nima? Bo'lmagan gap, menga tuhmat qilyapti. Tuhmat qilish odat bo'lib qolgan. Hey, chol, meni chimchilading-ku. Esin joyda mı kampirshoq? Qara tulki. O'chir ovozingni. O'zing o'chir. Bu nima qilganingiz? Buni hech kulgili joyi yo'q. Hech kulgili joyi yo'q. Yosh bolaning ishini qildi-ya. Qatiqni opamning boshiga quyib yubordi-ya. Tejini yuzini to'rtga tiqib qo'yishdi. Shu ham ishmi endi? Samir ajoyib yigit, ammo otasi g'irt aksi ekan. Nahotki. Meni qizlarim ham binoydek, otasi esa. Endi Tinadan xavotirdaman. Ish qilib to'ydan keyin u ham shularga o'xshab qolmasin. Ha, g'irt ezma chol bo'libsiz. Boyadan beri tinmay javrayapsiz. Siz bilan umuman gaplashib bo'lmaydigan bo'lib qolibdi. Sal chehrangizni oching. Qilaman, iltimos. Raj, iltimos. Unday qilma. To'xtang. Qitig'im yomon, bilasan-ku. Xudo haqqi bas qil. Bo'ldi, iltimos. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Meni kechir. Anchadan beri bunaqa kulmagandim. Lanata chol kampir. Hamma yog'imni rassvo qildi. Savit, devi yani. Birovni oilasini buzishga ustasizlar-ku. Raj bilan Archinani qo'yib, oldin mana bu chol kampirni ajrashtirib yuborsangiz-chi? Menimcha u homilador. Xayriyat. Zo'r. Savitri, seni homiladorliging bizni qutqardi. Qizim to'ydan keyin sizlarnikiga ko'chib o'tadi. Bizni uyaltirib qo'ymaydi deb umid qilaman. Faqat bitta kamchiligi bor. Otasinikiga o'xshagan. Mana, qarang. Keragi yo'q.
Tina ham qitiqlashdan qo'rqadi. Sizni ham qitig'ingiz bormi? Yo, tavba. O'xshatmasdan uchratmas degandek. Bo'yintimas. Tina? Buni qanday tushunish mumkin? O'sha kuni janjalingizni ko'rib, ota-onam keladi deb aldadim. Nega yolg'on gapirding? Bir necha kun bo'lsa ham birga bo'lishingizni xohlagandim. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Nima muborak bo'ladi? Menga Fotiha bering, opa. Nega senga opa bo'lar ekanman? Ikkinchi xotin uchun opa bo'lasizlar. Ikkinchi xotin? Archini mana bu shirinlikdan ol. Nega? Raj ota bo'lar ekan. Nima? Haraj. Savitri homilador. Uyat bormi sizda? Qiz uzatay deb turganimizda farzandli bo'lar ekan sizda. Dada, bu qanaqasi bo'ldi? Ishon menga. Hech narsa esimda yo'q. Savitri, shu meni bolammi? Ha. Raj, ishonchim komil. Sen yana ota bo'lasan. Yo'q, bu sizning bolangiz emas. Bolaning otasi menman, Savitri. Men. Ranjit? Ranjit amaki? Kim u? Jim tur. Samir. Hech nimani tushunmayapman. Bu Svitini nayrangiga o'xshaydi. Yana biznikiga keldingmi? Kelavering amaki. Yana yangi oilani buzishga keldi. Ranjit, bu qanaqasi? Bu bor haqiqat. Bu meni bolam. Meniki. Uni taniysanmi? Aha, umrimda ko'rmaganman. Sviti. Sviti. Bu meni bolammi yo'qmi? Yo'q. Meni bolammi yo'qmi? Yo'q. Meni bolammi yo'qmi dedim. Yo'q, nimalar deyapsan? Meni bolammi yo'qmi? Yo'q. Sen yaramas qayoqdan paydo bo'lding? Meni bolammi yo'qmi? Yo'q. Yo'q, qilsangizchi. Meni bolammi yo'qmi? U. Meni bolam. Meniki. Chol, o'chir ovozingni. O'chir. O'zing cholsan. Men otaman. To'g'rog'i ota bo'laman. Bu meni bolam. Meni bolam. Ye, tangam tugab qoldi. Ammayla hozir chek daftarchamni olib kelaman. Bo'la turinglar. Raj, uni otasi sensan. Meni bolammi yo'qmi? Yo'q. Meni bolammi yo'qmi? Yo'q. Meni bolammi yo'qmi? Bo'lishi mumkin. Meni bolammi yo'qmi? Menikimi yo'qmi? Meni bolammi yo'qmi? Menikimi? Sizni bolangiz? Yo'q. Bajapa, sizni bolangiz. Rahmat sizga. Bu nima qilganing yaramas? Pulga sotildingmi, a? Men emas, sen yaramassan. Yalmog'iz ham birovlarga yaxshilik qiladi. Sen yalmog'izdan ham battarsan. O'zing ukangni hayotini buzding. Deka papa. Ko'rdingizmi dada? Ammam uni pulga sotib olgan. Ranjit amakim sal ko'proq pul bergandi. Darrov unga sotildi qo'ydi. Bo'pti, men bora qolay. Tangalarni o'zingga qoldir. Doktor. Xona vayron bo'ldik, Divyani. Raj. Opaning haqiqiy basharasini ko'rgandirsan. Unga ishonib, xotiningdan shubha qilding. Ana ko'rdingmi? Hatto shu homiladorlik ham seni qutqarmadi. Raj, anglashilma uchilik bo'ldi. Bu tomoshani tugatadigan payt keldi, tog'a. Bor mol mulkingizni bizni nomimizga o'tkazib berasiz. Yaqinlashma, Samir, otaman. Qara, ayab o'tirmayman. Juda ham xavfliman. Oy jon! Oh,
Sonya yordam verin. Endi ko'ngling to'ldimi? Qanan, yo'qol. Qorayni o'chir bu yerdan. Egmovlarga Samir. Sen ham bormading, xumkalla? Og'zingga qarab gapir. Mazam qo'chyapti. Ranjit, sendan juda minnatdorman. Rahmat senga. Senga o'xshagan do'stlar kamdan kam uchraydi. Ammo ba'zi birovlar ayol bilan erkak o'rtasida do'stlik bo'lishiga ishonishmaydi. Hammaga salom. Ranjit amaki qo'ng'iroq qilyapti. Salom Ranjit. Tinani to'yi chorshanba kuni bo'ladi. Payshanbada uyga qaytamiz. Ikkita emas, uchta chipta buyurib qo'ying. Svitsiya ham biz bilan ketadi. Ha, albatta pasportini jo'natib yuboraman. Ha, yaxshi. Mayli. Ko'rishguncha. Oyi. Ha? Ketasizmi? Ha, Tina. Endi uyimga qaytishim kerak. Uyingiz shu yerda emasmi? Yo'q, Tina. Otam meni bu yerdan allaqachon haydab yuborgan. Seni haydamaganman. O'zing ketib qolgansan. Chunki sababsiz tarsaki tushirgansiz. Senga savol bergandim. Ammo sen unga javob bera olmagansan. Bunday savol berishga haqqingiz yo'q edi. Sviti sen bilan ketmaydi. Buni siz emas, Sviti hal qiladi. Xo'pmi? Sviti, yana o'sha qilig'ingni boshlayapsanmi? Siz avvalgi hayotingizga qaytyapsiz. Men ham o'zimnikiga qaytyapman. Yo'q, Sviti. Bunaqa yo'ldan ketishingni istamayman. O'zingizchi to'g'ri yo'ldan ketyapsiz. Bu chiroq azina. Baribir men bilan ketasan. Yolg'iz yashashga o'rganib qolgandirsiz. Lekin men otamsiz yasholmayman. Yaxshi. Agar men bilan ketmasang, Tinani to'y o'tkazish yolg'iz o'zim ketaman. Oyi. Doim ikkinchi qizingizni sog'inib yig'lardingiz. Uni endi topganingizda yana yo'qotmoqchimisiz? Shu ishingiz to'g'rimi? Oyijon, o'ylab ko'ring. Jim bo'l, Tina. Bu gaplardan foyda yo'q. Qaytib ketib, meni yana o'lgan deb hisoblayveradi. Keyin har yili tug'ilgan kunimda menga atab sovg'a oladi. Ketadigan bo'lsangiz, bugun ketavering. Tinani to'yi sizsiz ham o'tadi. Yaxshi. Bugun oq jo'nab ketaman. Oyimni to'xtating. Biron nima qilsangizchi, oyim jo'nab ketyapti. Ketishlarga yo'l qo'ymang. Dada, o'tinib so'rayman. Uni to'xtating. Dada, iltimos, oyimni to'xtating. Ularni o'z holiga qo'y. Ota-onang faqat o'zini o'ylaydigan odamlar ekan. Qizlarimning taqdiri bilan ishlari yo'q. Yetimligim uchun bolaligimdan qiynalib o'sdim. Na otam bor. Na onam. Aslida yetim bo'lish ham yaxshiroq ekan. Bunaqa ota-onasi bo'lgandan ko'ra. Ketdik.
Arçin, iltimos etme. Şaşma. Kanı kona sen uza. Kızlarını baht hakkında kaygırma yapsan. Doğru, bizni hayatımız barbod bo'ldi. Endi vaqtni ortga qaytarib bo'lmaydi. Lekin farzandlarimiz haqqi ketishini istamayman. Ularni hayotini barbod qilma. Axir bizni aybimiz uchun ular aziyat chekishmaydi-ku. Shunda ham bizni deb biri ota, biri esa ona mehriga zor bo'lib o'sdi. Oilamizga endi quvonch kirib kelganda, uydan ketib, qizlarimni ota-onalik baxtidan mahrum qilmoqchimisan? Yo'q, Archina, yo'q. Hech qayerga ketmaysan. Bunga yo'l qo'ymayman. Neydi yo'q, Raj? Ketaman. Hech qayerga ketmaysan. Ketaman. Ketmaysan dedimmi, tamam. Kim bo'lib siz menga buyruq beradigan? Men seni eringman. Yo'q, Archina. Uyni tashlab keta olmaysan. Agar 22 yil oldin meni yo'ldan qaytarganingizda uyimdan ketmagan bo'lardim. Hech qachon ketmagan bo'lardim, Raj. Xatoyingizni anglash uchun 22 yil kerak bo'ldi ya, Raj. Bo'pti, Tina. Ko'zingni art. Besh tashla. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.